Yecun. Men senga yoqamanmi? Ha. Sen menga yoqasan. Xoyun, suratga olish boshlandi. Tezroq bo'l. Yaxshisi kel yuzma-yuz gaplashamiz. Men yuzma-yuz gapirishni afzal ko'raman. Salom. Qalaysan? Bizning namchi bosh rolni o'ynaganiga ko'rkam ko'rinyapti. Buni nima farqi bor? Har doimgi turishi-yu. Noto'g'ri tushunma. Men ularni birga olib kelmadim. Ha, bilaman. Ya'ni tushundim. Salom. Keling, sizga yordam beraman. Muammo yo'q. Xoyun, tasavvur qilki, yoningda odam bor deb gapir. Xo'pmi? Tushundim, harakat qilaman. Bo'ldi, boshlaymiz. Birinchi sahna. Tayyorlan. Action. Faqat ahvolimni so'rayapsan. Chunki nima deyishni bilmayapsan. O'zingchi. O'zing qalaysan? Kes. Hozirgi jamchalik yomon emas, lekin ko'proq his-tuyg'u ber. Tushundingmi meni? Xo'p. Yana bir ko'ramiz. Tuyg'u. Tuyg'u. Ikkinchi sahna. Tayyorlan. Action. Faqat ahvolimni so'rayapsan. Chunki nima deyishni bilmayapsan. O'zing. O'zing qalaysan? Stop. Ko'chadagi bezorimsan? Sen hozir o'z tuyg'ularingni aytyapsan. Jang qilmayapsan. Xo'p, kechirasiz. Mayli, yana bir marta. 3-chi sahna. Action. Faqat ahvolimni so'rayapsan. Chunki nima deyishni bilmayapsan. O'zing. O'zing qalaysan? Stop qil. Endi ruhiy kasalga o'xshab qolding. 9-chi sahna. Faqat ahvolimni so'rayapsan. Chunki sen bo'ldi. Stop. To'xtat. Bunaqa qilma. Kechirasiz. Nega yig'lamsirayapsan? 10-chi sahna. 11-chi sahna. Matilda qachon keladi? Matilda siz diqqatini jamlay olmayapti. Bir soatdan keyin keladi. Aqldan ozgan. Matildaning jadvali doim to'la. Aytgancha, boshqa odam ishlatsak-chi? Rostami? Balki uni tinchlantirib ko'rarmiz. Bu uni yanada hayajonlantiradi. Sizni biroz vaqtga mumkinmi? Menmi? Qani, biroz tayyorlanib ko'raylik. Aytgancha, qo'lingizdagi soatni yecha olasizmi? Kameraga tushib qolishi mumkin. Men uni yechib tashlashim kerakmi? Biroz vaqtga yechib turasiz. Nega Sonyoni chaqirishdi? Nega? Juda qiziqqanlik o'xshaydi. Hansanyo, sen ham suratga tushyapsan. Og'zingni yum. Juda chiroylisan. Sizga juda yarashibdi. Bu tomonga yuring. Janob Yechun, bu safar bu qiz bilan birga suratga tushasiz. Umid qilamanki, senga xalaqit qilmayman. Albatta. Bu safar yaxshi chiqadi deb o'ylayman. Yechun, buni sen qila olasan, qilishing kerak. Xo'p. Boshladik. 12-chi sahna. Tayyorlan. Action. Faqat ahvolimni so'rayapsan. Chunki nima deyishni bilmayapsan.
O'zingchi. O'zing qalaysan? His tuyg'ulari juda ajoyib. Rostdan ham bu sen uchun yaxshimi? Men uchun esa yaxshi emas. Men seni yoqtiraman. Senga bo'lgan tuyg'ularim juda kuchli. Seni ko'rmasam menda muammo bo'ladi. Lekin sen xohlaganingda uchrashishim mumkin. Buni aytmasligim kerak edi. Lekin aytib bo'ldim. Buni yana takror aytaman. Men seni yoqtiraman. Buni to'xtatmaysizmi? Hozirgi atmosfera yoqyapti. Tug'ilgan kuningda ishim tufayli bora olmadim. Rostini aytsam, hammasini tashlab yoningga borgim keladi. Qo'ng'iroq qilib, rolni olganligimni aytmoqchi edim. Va boshqa qiz bilan uchrashyapti degan mishmishlar tarqalganda seni bunga ishonadi deb xavotirga tushgandim. Juda ham xavotirlandim. Shuning uchun tezda seni ko'rish uchun yugurib bordim. Seni yo'qotmoqchi emasman. Har doim sen bilan bo'lishni xohlayman. Hoy, bu uni haqiqiy tuyg'usi emasmi? Kes. Yaxshi. Yaxshi, keyingi sahnaga tayyorlanamiz. Hoy, yaxshimisan? Nima bo'lyapti? Xavotirlanma, yaxshiman. Rashk qilganing uchunmi? Nega? Shundan ketishim mumkinmi hozir? Bundan juda ta'sirlandim. Juda ham rostdan. Boshida yaxshiroq qilishim kerak edi. Kechiring. To'g'ri aytsan. Shu yerda qo'lingni ko'tarib tur. Hozirlashyapman. Hammaga rahmat. Sizga ham yordam berganligi uchun do'stingga rahmat. Sen yuzma-yuz gaplashmoqchi ekanligingni aytgan eding. Eshitaman. Va nihoyat. Aytganlarimni mohiyatini aytaman. Sen uchun bu ifodaga javobing qanday? Meni kechir, lekin hislamayman. Nima? Bundan ahsonishim bilan seni noqulay ahvolga solgan bo'laman. Meni ko'rsang, noqulay bo'lmaysanmi? Yo'q. Achinmaslik uchun qo'lingdan kelgancha harakat qil. Va men ham qo'limdan kelgancha harakat qilaman. Uyalib qolmaslik uchun. Xo'p. Xayrli kech, xayrli kech, xayrli kech. Hoy, hoy, Matilda keldi, ko'ryapsanmi? Ha? Ko'rib turibman, qoyil, u juda chiroyli, ha? Salom. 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 Voy, ko'zlarim. Nima bo'ldi? Chiroyingni ko'zlarim qamashdi. Kechirasiz, buni unchalik nazorat qila olmayman. Kechirishimni istasang, bu yerga o'tirib, men bilan biroz suhbatlash. Ha, mayli. Isming nima? Jondan bu. Kaskadyormisan? Seni avval ko'rmaganman. Suratga olishni tomosha qilgan kelgandim. Doijun bilan birga o'qiymiz. Ha, yaqinmisizlar? Men ham Yejun bilan yaqinman. O'zingni qulay. Yejun bilan juda yaqin emasman. Namoq, sen ko'p agentliklardan taklif olganga o'xshaysan. Yo'q, hech qachon shekilli. Shundaymi? Agentlik boshliqlari yaxshi ishlashini bilar edim, lekin xafa bo'ldim. Nega? Ular sendek go'zal yigitni qanday payqashmadi ya? Men boshlig'imga sen haqingda aytaman, albatta olamiz. Qaytib keldingmi, mushukcham? Kel bu yerda o'tir. Mayli.
Bu kız ham Yejunning do'stimi? Ha. Mushukcha? İsming mushukchami? Azizim deb chaqiraman. Nega bunday chaqirasizlar? Bas, u bilan birga yashaymiz. Birga yashaysanmi? Matilda, suratga olishga borishingiz kerak. Ha, hozir. Namuk, sumkamni olib ber. Marhamat, Matilda. Rahmat. Nega uni o'qpa deyapsan? Sen desang ham bo'ladi. Nima? Keyinroq gaplashamiz. Xayr. Bu yana cho'n namuk effektimi? Bu sefer sen rash qilyapsan. Hoy, cho'n namuk. Hoziroq uyga ketamiz. Hozirmi? Men birozdan keyin ketaman. Cho'n namuk, sen-chi? Ketmoqchi emasman. Qolib tomosha qilishni xohlamaysanmi? Ketmoqchiman. Men bilan birga ketasanmi yoki shu yerda qolasanmi? Ketishni istamaysanmi? Unda men ketdim. Shoshma, sen bilaman. Mushukcham. Mushukcham kutib tur. Nima? Nega suyukli Matildangni ko'rish uchun qolmading? Adil do'stingga yana nima demoqchisan? O'ynoq yigitsan. Mendan yaxshiroqni ko'rsang ketib qolasan. Hammang bir xilsan. Qara kim gapiryapti? Senmi? Nima? Sen bilan Yejun kulgulisizlar. Bu bilan nima demoqchisan? Bir-biringizga g'alati tikilasizlar. Keyin esa bir lahzaga g'oyib bo'lib, qayerda ekanliklaringizni unutib qo'yasizlar. Bu yerda. Men to'g'ri gapiryapman, men. Nega? Nima bo'ldi? Nima qildi? Mening sotim. Qayerda qoldi? Nima? Senga sotib olganimmi? Men aniq eslay olaman, u cho'ntagimda edi. Soatni yo'qotdingmi? Noyejun bilan bo'lganingda. Noyejunning bu yerda hozir nima aloqasi bor? Gapirma. Senga yoqdimi? Bu bilan nima demoqchisan? Bo'ldi. Senga buni tushuntirishga majbur emasman. Sen meni yigitim emassan. Baribir sen ortingga qaytib ketasan. Hoy. Qayoqqa ketyapsan? Mayli. Bor ketaver. Shunaqa deyishim kerakmi-da? Allo, hozir qayerdasan? Kel, taxorlik qilamiz. Qayerda deysanmi? Qo'yojinoviga kela qol. Allo, kechirasan. Tasodifan terib yuboribman. Ayoq, Xiyojinni ko'rgan bormoqchi edim. Nega baqirasan? Qarg'ashing shart emas. Hoy, hoy, o'rningdan tur. Hoy. Bu yerda kimdir bormi? Bu yerda emasga o'xshaydi. Qayerga qo'ygan eding? Yana atrofni bir ko'zdan kechir. Men yolg'iz izlayotganim uchun qiynalyapman. Yolg'iz? Sen cho'n namuk bilan birga emasmisan? Shunda u Matilda bilan birga ketib qoldimi? Bu nima deganing? Cho'n namuk sen bilan ketgan edi-ku. Bir daqiqa, men keyinroq qilib yuboraman. Hoy, sen hozir qayerdasan? Salom, biz sizga shifoxonadan qo'ng'iroq qilyapmiz. Nima? Bu yigit ko'chada hushdan ketgan va bizni kasalxonamizga olib kelishgan. Boshqa raqam yo'qligi uchun sizga xabar beryapman. Eshitaman? Salom, bu yo'llik kasalxonasi. Siz mabodo cho'n namukni olib ketmadingizmi? Nima? Ketib qoldim u. Ha, tushunarli. Demak, bemor o'zi yolg'iz chiqib ketgan. Eshitaman. Hoy,
Senga nima bo'ldi? Nega o'zingni mahsus qilayotganligingni aytmading? Kushingdan ketganingdan so'ng nega kasalxonadan ketib qolding? Qo'ng'iroqlarimga ham javob bermading. Ketib qolganingdan so'ng yana kushingdan ketsang nima bo'lar edi? Mana. Buni olgani borgandim. Sen rostan. Jinnisan. Benim yanımdan uzaklaşma. Eğer bir gün hata kılsak, sen ortaya kaçıp git olmaz. Şurada kalsan ulasan. Sen en zor komiksin gitsen. Gitmokçı mısın? Ha. Ben kaytamam. Topdim. Hoy, Namuk. Boya ketganingni bilib xafa bo'ldim. Raqamingni berasanmi? Kechir. Raqamimni bera olmayman. Nega? Azizam buni yoqtirmasligi mumkin.